Uraman bolaga shu ishqisi. Ha, bo'pti, bobo. A, yana nima qilyapsan? E, bobom bilasan, bo'lmagan narsalarga asab qilaveradi. Shu har doim asabiga o'zing tegasan-ku. Ha, endi zerikmasa o'tiramiz, bobo nevara. Yurdi hozir yana asabga tegan. Max shu pravam bekor turibdi-da, mashina olmayapman baribir. Sotib yuborsammikin, a pravamni, nima deysan? Nima qilasan sotib? Sandan ovqat so'rayapti, yo ikkita non so'rayapti. Sotmaysan pravangni bola. Ha, ho, sotmayman, bo'pti. Amaki, mana uni qarang endi. Uni qarang, ikkita davlat bir-biri bilan urushayotgan ekan. Ammo bola sen aralashma. Aralashma deyapman. Ha, aralashgam yo'q-ku, men mayda o'tiribman-ku. Iye, samolyot uchyaptimi? Qarab tur, tosh bilan urib tushiraman samolyotni. Otma, otma. Bilasanmi, ichida 600 ta odam bor. O'lib ketsa, qamalib ketasan, iflos. Ha, bo'pti, rahm qildim, otmayman, bo'pti. Oyda urib tushiraman. Bobo, sinfdoshlarimga men bobom qattiq qo'l, jahldor desam ishonishmayapti. Bitta video tashlab bering. Yo, it bo'ling demayapman, jahldorligingizni ko'rsating deyapman. Atri gulim, atringni soch, jonim. Yo'q, hijolat qilmang, bemalol o'tiring. Xo'p degin mehmoning bo'lay. Bobo, kayfiyati yaxshimi? Ha? Bobo, kim bor? Hech kim yo'q. Kimga ishlatib beryapsiz? O'zimga o'zim aytyapman. Nima ishing bor sening? I? Aytdim-a, kirmaman deb. Mana ko'rib qoldim. Men o'zim gaplashaman. Men mana shu ayolga uylanmoqchiman. Sen yashaysan, men yashayman. Bo'ldi, men yashayman. O'tir, gaplashib olamiz. O'tir. Yo, bobo, men o'tirmayman. Bunaqa siz uydan ketib yuboraman. Bor, kelsang ketaver. Ha, ketor demang. Behroz, ey Behroz. Jal. Nima qilyapsan yana? Bobom tuvaletga kirib ketibdi, bir asabini qo'zitib qo'y. Shu bobo tinch qo'y. Voydo! Voydo! Bobo, siz bormidingiz? Men hech kim yo'q deb o'ylab svetni o'chirib qo'yibman. Ey, iflos maraz! Kuchanib turdim, birdan qorong'i bo'lib qoldi. Ko'zim chiqib ketdimi deb o'ylabman. Rostdan ko'zi chiqib ketibmanmi? Bitpaliq, bitpaliq. Bedani o'lib qolibdi. Bobo, ha, uyda talqon bormidi? Yomon talqon yegim kelyapti. Ana qotgan non bor, talqon qilib yever. Ketdim, tog'ni talqon qilaman.